Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlarga men bugun Wuling'da Mini F degan mashinasini ko'rsataman. Ana sizlarga Xitoyning eng arzon va eng kichkina nomer taqib yursa bo'ladigan shaharda Xitoyning har qanday joyda yura oladigan mashinasi Mini F. Mana ko'ringlar. Wuling degan kompaniyaniki, mana Mini F deb yozilgan. Balonlar 11 bo'lishi kerak, menimcha juda ham kichkina tikodaqangi mashina. Biz tikoga qiziquvchi odamlarimiz elektromobilni olgisi kelsa, mana shu mashinani olib minsa bo'ladi. Mashina to'ydagi eng arzon mashina bo'lib, 4500 dollardan boshlanadi, 3 ta pozitsiyaga ega. Bu hozir ko'rib turganingiz ikkinchi pozitsiyasi 5200 dollar ekan. Mana o'zlaring ko'ringlar, plastikdan ishlangan, lekin juda ham sifati yaxshi plastiklarini. Eshik lekin rasa qotdi ekan. Sidenalar ham baland, mexanik rulga qilinadi mana. Bu mashina ichiga o'tiringlar, ko'ringlarchi mashinani. Mana mashina juda ham oddiy, baland, to'rburchak buxankaga o'xshaydi. Kondisionerlari, birinchi pozitsiyasi kondisioneri yo'q ekan. İkinci pozitsiyasi de kondisionerdan bor ekan. 120 km yurar ekan. Birinci, ikinci pozitsiyalarini yurish uzunligi. Bizi Qo'qon shahriga o'xshagan kichkina-kichkina joylarda, shaharlarga juda ishlar ekan. Mana R&D nimalar oynalarda ochilib yopilish, mana bu yoqdan boshqarilar ekan, mana bu yoqda gaz, mana tormoz. O'rtada joylashgan ekan gaz tormozlari. Yonimizda mashina o'rgatib ketadigan ham oyog'ini cho'zib bemalol haydab ketsa bo'lar ekan. Mashina o'rganuvchi bemalol mana bu yoqda o'tirib, mashinani haydab ketaverar ekan. Hangilari ham oddiy prostoy. Mashina Xitoyning eng arzon mashinasi hisoblanadi. Mana orqasidan kichkinagina joy. O'tgan safar 201 ni ko'rgan bo'lsangiz, eng saloni o'shancha. O'shandan katta emas, o'shandan kichkina ham emas. Taxminan o'shancha keladi. Bunday qilish orqali bemalol orqasiga o'tib ketsa bo'lar ekan. Uchinchi pozitsiyasi 6100 dollar ekan. Uchinchi pozitsiyasi ochilmadi orqasini, eshik yopiq ekan. Deyarli orqasi ham yo'q, bagaj yo'q desa ham bo'laveradi. Faqatgina o'tiradigan joy mana. Uchinchi pozitsiyasi 1770 km yurar ekan. Shu 170 km yurgan hisobiga shunday qimmatroq ekan mashina. Masalan 4500 dan 6100 dollargacha bo'lgan, birinchi pozitsiya, uchinchi pozitsiyaga ega bo'lgan kichkinagina buxanka mashinamiz Wuling'da Mini F. İkinci mashinani ham ko'rib o'tsak, eng kichkina mashinalardan biri. Hozir mana bu anu mashinadan ham kichkina, faqat 2 kishi o'tiradi xolos bu mashinaga. Bu ham shu Wuling kompaniyasini Baojun degan brendi. Baojun brendi mana 2 kishilik mashina chiqargan. Shunaqa kichkina, lekin nomer taqib yuradigan mashina. Mana. Mana. 250 km. Lambay wushi gungli kai pama. Kayı. Bu 250 km yurar ekan bu mashina. Lekin bu mashina juda qimmatroq ekan. Bu mashina 40 ming yuandan baland. Bu degani hisoblasak 7000 dollar ekanda. 7000 dollar mashina ekan bu. Mana ko'ringlar, buni o'zlariga minib yurishdi. Mana orqada bagaj yo'q, orqada o'tiradigan joy odam yo'q. Faqatgina bagajnik, mana bagajnik ochiladi. Narsalar qo'yib qo'yiladi. Baojunni chiqargan mashinasi mana. Zaradniklar mana bu yoqda ekan. Qolgan narsalar mana shunaqangi bir oddiy qilingan. Yo'mayo kontiyoga? Kontiyo yo'ma. Kontiyo. Kondisioneri bor ekan. 250 km yurar ekan bitta zaryadi bilan. Quay chong deyma hayshi manchonda. Buni tez zaryad qilib bo'lmasa ekan, faqatgina sekin zaryad qilinar ekan. Wuling deya mini ev xuddi shunaqa edi. Bu G200 ekan buni oti. Juda ham chiroyli mashina, uyga mingan ekanda, yoqqa-yoqqa ishga borib kelgani bo'laveradi. Yomg'ir yog'adi, boshqa bo'ladi, qor yog'adi, zato kichkina shaharlarga juda ham ma'qul mashina ishga borib kelgani. Hozir o'zi Wuling'ga, Wuling bilan Baojun kompaniyasi, ya'ni o'zi Wuling kompaniyasi, Baojun brendi ham bor. Shuni mashinalari turgan joyiga kelgan edim.
Bir ikkita mashinani ko'rdim. Benzin mashinalari ham bor ekan. Oo, juda ham zo'ri. Bundan tashqari hozir ko'rib o'tdik-ku. Wheelingda mana buni ko'rdik. Ana uzoq turgan u 2 kishilik o'tiradigan va mana 3 kishilik 6000 dollarlik mashinasi bilan ko'rdik. Bundan tashqari benzinli mashinalari ham ko'p bavjunda juda ham chiroyli chiqaradi. Mana bittasini ko'ringlar. Wheeling degan mashinalar juda ham arzon, ham sifatli mashinalar. Prosta ko'rsatyapman xolos, mashinalarda qimmat emas. Mana bu borsa 20 ming dollar turadigan mashinalar mana bu. Lekin benzinli mashinalar vaqti dahshat. Xitoyda eng arzon hisoblanadigan mashinalar hisoblanadi bular. Qanaqangi Damaslar ham bor. Mana hozir ko'rsatib o'tganimdek. Mana buning elektriskisi ham chiqyapti hozir. Elektriskilar 300 km yuradi mana shu mashinani. Narxi ham o'ta qimmat emas. Bu 2 kishi o'tiradigan qolgan yukxona ekan. Har xil chiqqan. Polni yukxonalik, yana odam o'tiradigan qilib chiqarilgan. Bundan tashqari mana bu yoqda yana Baojunda, Wulingda boshqa mashinalarni ko'rsatib chiroyli qilib qo'yib qo'yishgan. Bitta ko'ringlar. Prosta qiziqishga. Mana misol uchun mana bu mashinasi tursa 17 ming dollar turadigan mashina mana bu. Вообще katta mashina to'g'risi. Mana yonida mana bunisi narsa 3 degani. Mana buni narxi hatto so'radim, mana vah chiroyli mashina mana bo'ldi. Salonlari ham dahshat buni. Qo'shinning hamma narsasi bor, avtomat korobka. Chiroyli chiqqan Honda'ni, Volkswagen'larni buni o'rnini bosib qo'yadi. Narxi 15 ming dollar turadi mana. 16 ming dollar, 5 mingdan ko'proq. Mana unisi mana 17 ming turadi mana bu katta mashina. 7 kishi o'tirsa bo'ladi. Salonlar ham zo'r ishlangan, ko'rinishlari ham dahshat. Bundan tashqari u yoqda ham bir ikkita mashinalar bor, sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu yoqda Wulingda yuk mashinalari terib qo'yishgan, Damasdan uzunroq lekin. Mana bu yoqda esa mana hozir ko'rib o'tganimiz elektriskiy mini evlar. Bir qancha mana bu yoqda mana Wulingda mashinalari, mana bu ham arzon tursa kerak, mana bu 10 ming dollarga bormaydigan mashina mana bunisi. Mana bu yoqda ko'ringlar, 7 kishi o'tiradigan katta mashina, lekin arzon. Benzinli lekin. Mana shunday mashinalarni O'zbekistonda ham ishlab chiqarsak, bizga ham arzon tusharmidi? Benzinli mashinalar juda arzon hisoblanadi. Mana qaranglar, hammasi yuk mashinalar. Ular hammasi borsa 10 ming dollarga bormaydigan mashinalar, yuk mashinalar ayniqsa arzon. Mana bu ham so'ragandim, bir shunday narx o'rtacha 10 ming dollar atrofi dedi-da. Katta kishiligiga qarab turib, oxirgilar 8 ming dollarga ham olsa bo'ladi, kishinaroq yuk mashinalar. Biz Damasdan sal kattaroq keladiganlarim. Mana bunaqangilari ham bor. Keng mashinalar, juda ham katta, keng mashinalar. Juda ham katta kompaniya bu, Wuling Xitoydagi eng katta brend hisoblanadi, lekin arzon mashinalar chiqaradi. Arzon mashina chiqarsa ham qaranglar, mana bunisini ko'ringlar, mana qaranglar mana shu mashinani. Dahshat qilib chiqarib qo'ygan mana. Baojun, Wuling. Bunisini Baojun deb chiqargan. Wulingda mashinalarini, Baojunnikini. Mashinasi mana qaranglar, mashinani chiroyliligini. Bularga ko'p to'xtalib o'tmayman, chunki bular hozir benzinli mashina. Bularga to'xtaladigan bo'lsam, benzinli mashinani ado tugat sanab ado yetib bo'lmaydi Xitoyda. Mana aziz qadrdonlar, Wuling avtosalonidan ham chiqib ketyapmiz. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr.